salom hurmatli tinglovchilar o'ng tomoni haqiqiy kooa bo'lgan o'zgarmas koeffitsiyentli birinchisi bo'lmagan chiziqli tenglama yechimini topish masalasini davom ettiramiz biz alfa beta nol bo'lganda va alfa noldan farqi betta nol bo'lgan hollarda bo'lmagan chiziqli tenglamaning xususiy yechim ko'rinishini aniqlash usullari bilan tanishgan edik endi biz alfa nolga teng betta nolgadan faril bo'lgan holni ko'rib o'tamiz bu holda tenglamaning o'ng tomoni mana shunday ko'rinishda funksiyadan iborat bo'lib bunda a va b m funksiyalar mos ravishda tayinchi va eminchi darajali haqiqiy koeffitsiyentli kofatlardan iborat bu holda tenglamaning xususiy yechimini ko'rinishi plyus minus betta i sonning haraiz tenglamai ili bo'lish yoki bo'lmaslikka bog'liqdir agar plyus minus bitta i haaiz tenglamaning ildizi bo'lmasa bu holda tenglamaning xususiy yechimi mana shunday ko'rinishda olinadi bunda sx va qs x esinchi darajali aniqmas kofitsiyentla kopatlardan iborat S esa tenlamaning o'ng tomonidagi ko'patlarning maksimal darajasiga teng yani S maksimum k -k. agar yumius betta si i xarakteristik tenglamaning kaae bo'lsa bu holda hus echim mana shunday ko'rinishda oldingi x ning erinchi darajasi ko'paytmasi ko'paytmas uydagi misolni qaraymiz bizga ikkinchi tartibli birinsi bo'lmagan chiziqli tenglama berilgan bo'lsin bu tenglamaning umumiy yechimini topish masalasi bu tenglamani umumiy yechimini topish maqsadida biz shu tenglaaa mos bo'lgan birjunsi tenglamaning umumiy yechimini aniqlaymiz mos bir jinsi tenglamaning xarakteristik tenglamasi chalak kvadrat tenglamadan iborat uning ildizlari plyus minus besh demak bu holda mos bir jinsi tenglama ikkita xususiy ega bu kosinus 5 x va sinus 5 x bu funksiyalar sig'i kombinatsiyasi tenglamaning mos bir jins teaning umumiy yechimi. tenglamani xususiy yechimini topish masalasiga o'tamiz tenglamaning o'ng tomoni ikkita turli funksiyalar yig'indisidan iborat shu sababli biz ikkita hol uchun alohida olib tenglamani xususiy yechimlarini aniqlaymiz birinchi holda biz o'ng tomonda birinchi qo'shilchini olamiz demak mana shu tenglamani xususiy yechimini topish kerak o'ng tomondagi funksiyani bu holda ng qanday mana shu funksiya bilan solishtirib bettani birga tengligini aniqlaymiz va akm bu yerda nolga teng bo'ladi bm esa oltiga teng endi plyus minus i soni emas demak hussiy yechimni ko'rinishi a mana ahoshund p s k sk darajasini aniqlash maqsadida mana bu funksiyalardan foydalanamiz ana bizda a k x funksiyamiz nol b m x funksiyamiz olti demak bu ala bu holda ikkala funksiya ham nolinchi daraja ko'a ibora demak usi yechim a kosinus x plus b sinus d iborat bu a va b sonlarni topish maqsadida Bu fonksiyonu kendim eketip koyalımız. Kekip koyup, önce tüyünü kılasıklarımız. çap trigonometrik fonksiyonu var, onun trigonometrik fonksiyonu işlep et yaptı. Most trigonometrik fonksiyonlarını kayıtsiyonundan tenaştığımız. Cosin 6'nin kayıtsiyonu çap tamamında A, onun tamamında cosin yok, 0. Eğitim bu de sinüs z mana shunday tengliknhi bu tenglamaning yechimlari a teng nol b teng bittasim t'r topilgan a va bni qiymatlarini yechim ko'rinishiga keltirib qo'yib bu holda tenglamaning xususiy yechimini aniqlaymiz endi ikkinchi qo'shilvchini yozib olamizshunday ko'ish yozib olib bu tenglamani xususiy yechimini aniqlaymiz o'ng tomondagi funksiyani bu holdagi o'ng tomondai ko'rishdagi umumiy hol bilan solishtirib betta beshga tengligini aniqlaymiz a k mi kga teng bo'ladi b m demak bu yerda plyus minus beta i bu plus minus besh i bo'ladi plyus minus beshi tema ildizi demak bhodan foydalanishk bu yerda plyus minus besh i bir karrali ildiz shuning uchun er, birga teng yechimda husi yechim ko'rinishda paydo bo'ladi endi de, ko'patning darajasini yani aniqlash uchun ak va bmn darajasini aniqlaymiz ak birinchi daraja ko'a demak s birga teng bo'ladi Şu sebeple, bir de birinci dereceli kılpaklar yazılıyor. Bu, yeşimin görünüşü. Bu yeşimdeki A, B, A1, B1 sonlarını topuş maksadı da fonksiyonu getirip koyamış. Ben de nasıl Bir de şimdi çaptan onda çıkan, kosinus 5x'nin o'ng tomondagi kosinus besh iiga tenglashtirib mana bunday birinchi tenglik os iamiz xuddi shunday sinus 5x ning koeffitiyentini chap tomonidagi o'ng tomondagi sinus 5x yo'q nolga tenglashtirib mana shunday teng qilamiz. tenglikdemak biz hozir ko'patning tengligi paydo bo'ladi. bu ko'pat teng bo'lishi uchun ko'patdagi noma'lum mos darajalari o'zaro teng bo'lishi kerak shundan ifoydalanib biz a b va br larga nisbatan mana shunday sistemani hosil qilamiz bu sistemani yechiminitopib topib topib topilgan sonlarni yechimning ko'rinishiga keltirib qo'ish natijasida mana bu holdagi tenglamaning xususiy yechimni ko'rish xususiy yechimni o'zini aio'ishi endi berilgan tenglamaning umumiy yechimini topish uchun mos bir tenglamaning yechimi va topilgan xususiy yechimlarni yig'indisini demak berilgan tenglamaning umumiy yechimi mos birichi tenglamaning umumiy yechimi va xusiy yechimlarig iborat masalan yechildi endi biz haqiqiykatda alfa va betta noldan farqli bo'lgan holi qaramiz demak bu umumiy hol bo'qo bu holda tenglamani hususiy yechimi aniqlash maqsadida alfa plyus betta u btai sonni xarasiz tenglamaning ildiz bo'lishi bo'lmasligini aniqlash kera agar bu son iz tengaa ildiz bo'lmasa buholda hussiy yechim alfa x va mana shunday ko'rinishdagi ko'paytiruvchisiga teng bo'lib qoladi bu yerda p s kimiz va qo s x funksiyalar bu inchi darajani aniqmas koeffitsiyentlir ko'palardaior es esai o'ng tomonida qatnashgan ko'parlarning maksimal darajasi agar alfa plyus minus bitta ison t r karalel bo'lsa bu holda x darajasi r er ko'payturuvchiyb' misol qaraymiz bizga mana shunday tenglama berilgan shu tenglamaning xususiy yechimini ko'rinishini topish kerak demak qo'yilgan masala xususiy yechimni ko'rinishini aniqlash ya'ni xususiy yechimdagi aniqmas koeffitsiyentlarni topish shart emas kerak emas bu masalani yechish maqsadida shu tenglamaga mos bo'lgan birinchi tenglamaning xarakteristik ildizlarini aniqlash kerak mos birnci tenglamaning qaraksiz tenglamasi bu kvadrat tenglama bo'lib o'sha ko'rinishdagi uning ichisi plyus uch plus minus ikki ko'riishdagi kompleks endi hususiy yechimni korish aniqlash maqsadida biz tenglamani ikkita tenglamani qaraymiz har bir tenglamani hususiy yechimni topib yig'i biz berilgan masalani hussiy yechimini ko'rishini aniqlashimiz mumkin o'ng tomon sakkiz y darajasi plyus sinus ikki ya'ni birinchi qo'shuvchi bu funksiyani uiyhodagikoish bilan solishtirish natijasida uchga teng ba ba ikkiga teng bo'lishiniva xuddi bir yerda a k x funksiya nolga teng bo'ladi b m x esa sakkizga teng endi mana shua ko'rinishdagi kompleks sonni tuzishimiz kerak bizda 3 alfa uch buyerda ikki demak kompleks sonimiz 3+ 2. bu esa a isteani ildizi bo'ladi. A, bir qarali ildiz demak biz mana bu b r son ga teng demak x paydo bo'ladi ya alfamiz alfa 3, y 3 x ana endi mana bu pay s x va q kkoari darajalani aniqlash maqsadida a k b m ko'paardan foydalanamiz bu ko'patlar nolinchi darajada koa shu sababli s 0 ga teng bo'ladi bu yerda a va b larni 0-darajali yozib blar noinhi darajagabergan e, holuchun tenglamani xususiy yechimini k endi ikkinchi qo'shilchni olamiz bu yerda ham oktamandaki funksiyonu ummi halde soruşturuş neticesi alfa minus 3 beta 2 olalım. A k x x minus 2 x kete b m x nöbeti. Alfa plus minus beta i sonumuz bizde minus 3 plus minus 2 i sonunu verir. Bu ise kompleks, e, bu kompleks son Hristiyanlar ilgisi emez. Demek ki biz A kodan faydalanıp, kısa seçimi kuruluşu anlaşmamız gerekir. Bu yerde yedir x denemek, yedir minus 3x. Bana bu kopadların üçün bu A k birinci derece kopad, B nol derece. Demek S, bir ve nol sonu maksimum buluş demek S bir Şu sabahı bir de birinci derece kopadlar yazın. biz bu konucuna endi bu ikkita xususiy yechimlarni yig'indisi berilgan tenglamaning xususiy yechimi ko'rinishi bo'ladi masala yechildi qoyidagi misolni qaranmiz bizga ikkinchi tartibli b bo'lmagan chzq berilgan bu birinchidan bu tenglamani umumiy yechimini topish kerak ikkinchidan bu yechimlar orasida shunday yechimni aniqlash kerakki x teksislikka intilganda yechim 2 ikkiga intilsin masalani birinchi qismini yechamiz buning uchun belgilangan betlaga mos bo'lgan bir sistlamaning atrsitemasini tuzamiz va uni ilizlarini topamiz natijada mos tenglaaning umumiy yechimi mana shu ko'rinishdagi funksiya bo'ladi. Yani endi oldingi hol kabi bu yerda tenglamani ikki qismga ajratib har bir qism uchun hususiy yechimni ko'rih xususiy yechimni o'zini aniqlaymiz 4 birinchi qo'shilish 4 tenglama mana bunday ko'rinishda ko'rinib turibdiki yi ikkiga teng bo'lsa shu tenglamaning yechimi bo'ladi demak ga uchun yechimni ko'r tenglama ko'rishdan yechimni aniqladik endi ikkinchi qo'shilishni olamiz demak mana bu tenglama o'ng tomondagi funksiyani di o'ng tomondagi funksiya bilan solishtirish natijasida alfa minus birga teng byetta birga teng a x funksiyamiz minus nol bun b m nolga sonimiz alfa plus minus bittai son minus bir plus iga teng bu haraki tenamaning ildizi emas demak a qismidan foydalanamiz ye darajasi alfa x y darajasi minus bo'ladi bu yerda koat darajasi bu yerdagi mana bu a k nol uhi daraaa ko chunki minus o'nga teng b m imiz o'zi nol va nol demak biz bu yerdako'p yozishimiz kerak bu i cos x plyus b x. bu yechimning ko'rinishi endi a b sonlarni topish maqsadida bu funksiyani tenglama keib qo'yamizsodtenglik hosil bo'li sinus xni koeffitsiyenti chap tomonda bu son o'ng tomonda sin x yo'q Cos kosinus ixning koffitsiyenti tenglashda biz a va bga nisbatan chiziqli tenglamalar sistemasini hosil qilamiz bu sistemani yechimi a 1 b 1 bu sonlarni yechim ko'rinishiga keltirib qo'yib biz berganhochu xususiy yechimni anqlaymiz demak bergan tenglamaning umumiy yechimi mos biriiteg umumiy yechimi va topilgan xususiy yechimlar yig'insib masalaning birinchi qismi yechildi endi bu yechimlar orasida shunday yechim topish kerakki x cheksizlikka intilganda yi ikkiga intilsin mana shu yechim ko'rishda ko'rinib turibdiki agar sbr seki o'zgarmas sonlarining hech bo'lganda bittasi noldan farqli bo'lsa funksiya x cheksizlikka intilganda cheksizlikka intiladi demak bu shart bajarilishi uchun birinchidan s bir bir vaqtda nolga teng bo'lishi kerak endi s bir ch ikkini o'rniga ol qo'yib tekshirib ko'raylik qani nechiga intiladi bu qo'shuvchi yo'q demak y irik x ni cheksizlikka intilamiz intiltiramiz hoi mana bu qo'shuvchi nolga intiladi demak ikki hoi demak bu shartni shartniechim X, bu nol deaki ikkia masalan yeshildi diqqatingiz uchun rahmat salomat bo'ling